Nima qiladi, Kechirasiz papkisiga tashlab o'g'il. bitta lajog'ingizga papkisiga tashlasa bo'ldimi? Qolganlarga papkisiga tashlash kerak emasmi? Abdushajog'im, rahmat. Ozgina qoldi, Yigitali reytingni aka, siz ko'tarib bo'yi buzuq olmasin. ekansiz aka. Nima yo'q, qolgan akalariz aja akangizdan boshqa og'alariz og'a emasmi? Like bosib turganlar og'a emasmi sizga? Qolganlariga papkisiga tashlamasinmi? Nima odamdan da papkisiga tashlatasizmi jo'jo? Unutmadim, brat. Ya duşa, duşa, cahı, ya duşa. Jo Allah jo. razı olsun, hakim. Rahmat aka. Jo jo. Ahır gün ya, aga, ahır gün ya, uçuram aka, ya cahı. Jo jo. İtibar Alo. verin. Şu ne kadar, ya itibar verin şu aga. Özüm, ahır jo gün ya, jo, ahır gün ya, istemsiz mi? Yo yo, benim için Alo. mikrofon uçurup koy geldi. Hadi lan o mikrofonu yoksa, alo. Ortak like boş duramaz Alo. Ortaklar. Dugonalar, akalar, opalar, singillar. Yog'izimni ko'tarib. Jojo. Talbayob. So'kim men, Sulton, iltimos. Siz o'chirib qo'ygansiz, bo'ylab pa uzr. Sulton aka, ovozingizni o'chirib qo'yibman, aka. O'chiring. Jojo. Tepakal. Qo'lingni ko'tarib, Jojo. Ishlab chiqarayotgan videolaringizga Jojo. Eshityapsanmi? Kiyvogan futbol kengga qo'tag'im Jojo. Oga odamlar odamlar. Sulton, suv ko'rsangiz xafa bo'lmang, men chiqaman sekin.